Осы Nexia біріміз сатылады. Бұл Nexia біріміз 2006 жыл, Сонус трамблер, моторлар. Моторда, коробкада, ходовойда полный тақланған, расходы yo'q mashinaning. To'rt dona balon toza, новый состояние turibdi, balonlari toza to'rtovida. Ana holatlari. Полик, чехол, лилалон bari to'shalgan ichlari. Обшивка, торпеда bari yeri zo'r turibdi, toza holatda. Mashinaning состояния lari, turuvlari mashinaning. Bunda lyuks pozitsiya, aynalar knopkada, metan gazi, yuzlik metan gazi turibdi. Metan ballonlari yuzlik. Yana ichki состояния lari, holatlari ichining motorlar Sonus tramblер aytib o'tdik. Mashinada gram расход yo'q. Расходы yo'q mashinaning. Прямо ega kerak. Minib haydab beraveradigan mashina. Nexia bir qidirib yurgan do'stlaringizga tashlab qo'yasizlar bu videoni. Do'stlar, kanalda yangi bo'lsanglar obuna bo'linglar, bir like bosishni unutmanglar. Bu mashinaning bahasi 34 million so'm aytilib turibdi. 34 million degan bilan qaytib kelishib beriladi. 34 millionga 2006 yil Sonus tramblер Nexia 1. Solishtirib ko'rib kelaverasizlar. Kanalda yangi bo'lsanglar obuna bo'linglar, bir like bosib qo'yinglar. Bundan ham arzon mashinalar qo'yishda davom etamiz.